Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti diplomdan keyingi ta'lim fakulteti stomatologiya kursi mudiri dotsent Nazarova Nodira Sharipovna. Bugungi ma'ruzamiz mavzui pulpitlar. Pulpit bu tish asab tugunlarining yallig'lanishi hisoblanadi. Ko'pincha pulpit kariyesning asorati hisoblanadi va bu shifokor tomonidan noto'g'ri xatti-harakatlarning natijasi bo'lishi mumkin. Retrograd pulpit holatlari ham kuzatilishi mumkin. Pulpitning rivojlanish sabablari: bakteriyemiya bilan kechadigan o'tkir yuqumli kasalliklar. Bakteriyalar qon tomirlari orqali pulpa ichiga kiradi. Karies, mikroorganizmlar va ularning toksinlari og'iz bo'shlig'iga kirib, karios kovakdan pulpitga aylanadi. Kariesni davolashda ehtiyotkorlik bilan ishlash talab qilinadi. Shifokor tasodifan pulpa tish bo'shlig'ini ochib qo'yishi mumkin. Noto'g'ri tanlangan plomba ashyosi ba'zi moddalar haddan tashqari zararli bo'lib, pulpani jarohatiga olib kelishi mumkin. Kariesni davolash paytida tish bo'shlig'ini spirt va boshqa kuchli antiseptiklar bilan davolash oqibati ham pulpitga olib kelishi mumkin. Ushbu moddalar pulpani kimyoviy kuyishiga olib keladi. Tishlarni davolash paytida suvni yetarli darajada sovutmaslik bu pulpaning termal kuyishini keltirib chiqarishi mumkin. Jismoniy sabablar: pulpaning haddan tashqari qizishi, og'iz bo'shlig'ini tayyorlash paytida tish bo'shlig'ini to'satdan ochib qo'yish, pulpa kamerasining ochilishi bilan tish tojining travmatik sinishi, dentikllar va petrifikatlar, tishlarning jiddiy patologik yemirilishi. Kimyoviy sabablar: aksariyat kompozit materiallar va ba'zi bir shisha yanomer sementlarning adgeziyasi uchun zarur bo'lgan gel bilan ishlash qoidalarga rioya qilmaslik. Gelni sifatsiz, ya'ni to'liq yuvmaslik. Kariesni davolashda shakllangan bo'shliqqa tibbiy ishlov berishda kuchli antiseptiklardan foydalanish, plomba moddasining toksik ta'siri. Biologik sabablar: kariyes jarayonining asorati sifatida, ya'ni mikroblarning tish bo'shlig'idan dentin naychalar orqali kirib borishi va retrograd pulpitlar. Infeksiyaning o'tish manbalari va yo'nalishlari: intradental ravishda retrograd tish jarohatlarida, bolalarda frontal tish jarohati, bo'shliqqa beparvo yoki qo'pol ishlov berish, gematogen yo'l. Chuqur kariesdan keyin pulpit rivojlanishining klassik variantini ko'rib turibsiz. Klinik tasnifi pulpitlarning: o'tkir pulpitlar, qisman pulpit va diffuz pulpitga bo'linadi. Surunkali pulpitlar, fibroz pulpit, gangrenoz pulpit va gipertrofik pulpitlarga bo'linadi. Bundan tashqari o'tkir pulpitlarning qaytalanishi ham kuzatilishi mumkin. Navbatdagi slaydda siz surunkali fibroz pulpit, surunkali gangrenoz va surunkali gipertrofik pulpitlarning klinik manzarasini ko'rib turibsiz. O'tkir uchoqli pulpit bu kasallikning dastlabki bosqichi hisoblanadi. Yallig'lanish uchog'i karios bo'shliq yaqinida joylashgan bo'ladi. Fokal pulpitning belgilari: bir necha daqiqadan yarim soatgacha davom etadigan o'tkir spontan og'riq. U 3-5 soat davomida susayishi va kechasi keskin kuchayishi mumkin. Pulpit tishdagi ta'sirotlarga javoban yoqimsiz hislar uzoq vaqt davomida o'tmaydi. Bemor qaysi tishunga zarar yetkazishini aniq ko'rsatishi mumkin. Tekshirilayotganda o'tkir og'riqlar bir vaqtning o'zida ko'pincha tish pulpa shohi hududida qayd etiladi. Bunday holda tish bo'shlig'i ochilmaydi. O'tkir diffuz pulpit. Ushbu bosqichda yallig'lanish jarayoni butun pulpani qoplaydi. Uzoq vaqt davomida tish qattiq og'riq bor tishda. Og'riq hissi davrlari qisqaradi. Siroz jarayondan yiringli holatga o'tganda og'riq kuchayadi va doimiy bo'ladi. Jarayon sirozdan yiringliga o'tishi bilan doimiy og'riqlar boshlanadi. Issiqdan og'riq kuchayadi va sovuqdan biroz zaiflashishi mumkin. Bu yallig'lanish yiringli bosqichga o'tgandan dalolat beradi. O'tkir diffuz pulpit 2 kundan 14 kungacha davom etishi mumkin. Keyin jarayon surunkali bosqichga o'tadi. Surunkali fibroz pulpit o'tkir yallig'lanish surunkali holga o'tganida paydo bo'ladi. Ushbu bosqichda kuchli og'riq zaiflashadi va tinadi. Og'riq vaqti-vaqti bilan ovqat qoldiqlari kovakka kirganida, sovuq havo bilan nafas olganda paydo bo'ladi. Shuningdek, ushbu bosqich bemor shikoyatsiz yashirincha davom etishi ham mumkin. Tekshiruvda tish shifokori chuqur karios bo'shlig'ini aniqlaydi. Karios kovak pulpa kamerasi bilan tutashgan bo'lishi mumkin. Tishning pulpasi zondlanganda keskin og'riq va qon ketishi kuzatiladi. Tishning perkusiyasida noqulaylik kuzatilmaydi. Surunkali gipertrofik pulpit. Tish bo'shlig'i karios bo'shliq bilan tutashgan bo'ladi.
Bunday holda pulpa o'sib kattalashadi va barcha bo'sh joyni to'ldirilgan pulpali bilan to'ldiradi. Bemor chaynash paytida og'riq kuchayadi, ko'pincha tishdan qon ketadi. Ushbu sezgi hislari kasallikning o'tkir davrida yuzaga keladigan kuchli og'riqni almashtiradi. Surunkali gangrenoz pulpit, surunkali fibroz pulpit fonida infeksiyadan so'ng rivojlanadi. Shu bilan birga badbo'y hid, tirnash hissini beruvchi og'riqlar uzoq vaqt davomida qayd etiladi. Og'riqlar issiq ovqat iste'mol qilgandan keyin kuchayadi. Obyektiv ko'rikda tishning chuqur va keng karyoz bo'shlig'i mavjud, uning ichida kulrang pulpani ko'rish mumkin. Yuqori qatlamlarda uning sezgirligi odatda kamayadi. Buning sababi gangrenoz pulpitda pulpa asab tolalari atrofiyaga uchrashi. Davolash ikki xil usulda davolash mumkin pulpitlarni. Konservativ usul. Pulpitni davolash usuli bilan pulpaning hayotiyligi saqlanib qolinadi. Ushbu usul yoshlar uchun samarali bo'lib, qayta tiklanuvchi pulpa kasalliklari, masalan, travmatik pulpitlarda qo'llanilishi mumkin. Davolash kariyesni davolashdagidek bir xil bo'ladi. Ta'sirlangan bo'shliqni dori-darmon bilan davolashga alohida e'tibor beriladi. Buning uchun antiseptik preparatlar, antibiotiklar va proteolitik fermentlar ishlatiladi. Istisno bo'lib, kuchli dorilar, spirtli ichimlik dorilar va efir hisoblanadi. Jarrohlik usuli. Bu davolash usulida yallig'langan pulpa olib tashlanadi va tish ildizi kanali plomba moddasi bilan to'ldiriladi. Bu usul bilan pulpani olib tashlash ikki yo'l orqali amalga oshirilishi mumkin. Ya'ni vital ekstirpatsiya bu usulni qo'llash uchun ko'rsatmalar pulpitning barcha shakllari hisoblanadi. Pulpani olib tashlash umumiy yoki mahalliy og'riqsizlantirish ostida olib boriladi. D-vital usul bu usuldan foydalanish pulpa nekrotizatsiyadan keyin, ya'ni pulpaning nobud bo'lishidan keyin qo'llaniladi. Pulpaning asoratlari bo'lib, periodontit xizmat qilishi mumkin, pulpa nekrozi bo'lishi mumkin, periapikal abstesslar rivojlanishi mumkin. Qon oqimi bilan infeksiyalarning tarqalishi bilan yiringli sinusitlarga olib kelishi mumkin, meningitga, miya abstessi va periofaringial abstesslarga olib kelishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.